Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tungi reyd davomida bir qancha qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Harakatlanib kelgan ushbu Lacetti rusumli transport vositasi to'xtatilib tekshirilganda o'zboshimchalik bilan ovoz kuchaytirgich moslamasi, ya'ni sirena o'rnatib olib harakatlanib yurganligi aniqlandi. Lacetti rusumli transport vositasi ovoz kuchaytirgich o'rnatib olib, ovoz kuchaytirgichdan foydalanib, Samarqand shahar ko'chasi bo'ylab harakatlanib yurganligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga olib kelib qo'yildi. Qiziqib, ahmoqlik qilib qo'ydim. Boshqa qaytarilmaydi. Nima xulosa qildingiz? Xulosa qilmadim, ahmoqlik qildim. M37 avtomobil yo'lda orqa davlat raqam belgisi yopiq holda harakatlanib borayotgan transport vositasi to'xtatilib tekshirilganda, old davlat raqam belgisini ham o'zboshimchalik bilan yopib harakatlanib kelayotganligi hamda haydovchidan so'ralganda radar moslamasiga tushmaslik va juda ham shoshib ketayotganligi va radarga tushib ko'p jarima to'laganini ta'kidlab o'tdi. Qoidalarni buzmasangiz ham kayfiyatga, ham cho'ntakka, ham sog'liqqa foyda bo'ladi. Haydovchiga nisbatan tegish tartibli tushuntirish ishlari olib borilib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, haydovchiga tegish tartibli chora ko'rilyapti. Tegish tushmasdi. To'g'risimi, radarga tushmasdi maqsadi. Boshqa maqsad yo'q bu yerda. Nima qilamiz endi, aka? Buxoroga yetib olish uchunmi? 1,5 million, 2 million shtraf to'lamaymanku. Xato qildim, to'g'risi. Bu ishlarni jarima to'lab asabiylashmasdan oldinroq his etishga nima yetsin? Salomat bo'ling.